Assalomu alaykum hammaga. Ushbu video Apple aqlli nasoslari haqida. Apple sotuvchilari va ustalari uchun video qo'llanma sifatida olindi. Bu nasosimizning tashqi ko'rinishiga qarab cho'chimaylar. Korpus ichki qismida o'zimizning avtomat nasoslarga o'xshash nasos joylashgan. Faqat ulardan asosiy farqi bu nasosimizning plata, aqlli plata va aqlli platadagi ma'lumotlarni ko'rsatib turuvchi displey joylashgan. Hozir ushbu nasosimizning displeydagi xarakteristikalar to'g'risida gaplashib o'tamiz. Displeyda 3ta tugma joylashgan. Birinchi tugma pusk tugmasi, ya'ni nasosni o'chirib va yoqish tugmasi. İkinci tugma bosimni pasaytirish tugmasi, 3-uncu tugma bosimni oshirish tugmasi. Nasosni tokka suqqanimizda displeyda bosimni ko'rsatadi, ya'ni nasos ishga tushadi. Bu yerdagi 2-chi va 3-chi tugma, ya'ni bosimni oshirish va pasaytirish tugmalari orqali o'zimizga kerakli bo'ladigan davlenani tanlab, uni saqlash uchun bosimni ko'tarish tugmasini 3 sekund bosib turamiz va bizga kerakli bo'lgan bosim saqlanadi. Va nasos shuni saqlanib qilgan holatda o'zgarmas bosimni ushlab tura oladi. Yana bu yerda ko'rishingiz mumkin nasosimizning nasosimizda kelib chiqadigan muammolarni Y1, Y2, Y3 va hokazo Y ko'rinishda ko'rsatib o'tishgan. Ushbu muammolar yuzaga kelganda nasosning displey qismida yonib qoladi. Ya'ni Y1 yoki Y2, Y3 bo'lib yonib qoladi. Bu yerda Y1 tugma yonib qolganda, ya'ni nasosga suv yetishmasligi holati bo'lganda Y1 tugma yonib qoladi. Buni hal qilishning yo'li suvni nasosga yetarli miqdorda olib kelish va qayta ishga tushirish tugmasini bir marta bosish kifoya qiladi. Keyingi muammomiz Y2 yonib qolishi. Y2 yonib qolganda nasosning kirish qismiga har xil turdagi musorlar yig'ilib qolganda nasos o'chib qoladi. Shuni bartaraf etish uchun ushbu qismni kirish qismini tozalab, qayta ishlash tugmasini bir marta bosish kifoya qiladi. Displeyda Y3 yonib qolganda nasosimizda bloklanish, ya'ni nasosning motor qismi aylanmay qolish holati yuzaga keladi. Buni bartaraf etish uchun nasosni ochib, ichki qismidagi o'sha qotib qolgan joyini topib, aylantirib yuboriladi, nasos ishga tushib ketadi. Bu qotib qolish kretalkada bo'lishi mumkin yoki pasivniklarda bo'lishi mumkin. Keyingi ashibkamiz Y4, ya'ni ashibka dvigateli deyilyapti. Bu qismida motor qismida muammo yuzaga kelgan bo'ladi. Motorning odmotkasi yoki yakarini ko'zdan kechirilib, muammo bartaraf qilingandan so'ng nasos qayta ishga tushadi. Yana qayta ishga tushirish uchun qayta ishga tushirish tugmasini bir marta bosish kifoya qilinadi. Navbatdagi muammomiz Y6. Bunday holatda suxoy datchikda muammo yuzaga kelgan bo'ladi. Bu holatda suxoy datchik tekshirilib, yangisiga almashtiriladi va yana qayta ishga tushirish tugmasi bosilgan nasos ishga tushadi. Keyingi muammomiz displeyda Y8 yonib qolsa, bunday holatda displeyning o'zida muammo yuzaga kelgan bo'ladi. Bu holatda agar displey kuygan bo'lsa, yangisiga almashtiriladi yoki muammolar bartaraf qilinadi, nasos qayta ishga tushiriladi. Keyingisi Y11. Tokdagi muammo, ya'ni ashibka naprejeniya deyilyapti. Bu yerda tokni pastlab ketishi yoki tokni yetishmasligi holatda Y11 yonib qoladi. Buni bartaraf etish tokni normal holatga olib kelish bilan bartaraf etilinadi. Keyingi muammomiz Y12, ya'ni platani qizib ketishi. Plata qizib ketgan holatda nasosga dam beriladi va yana qayta ishga tushirib ko'riladi. Agar qayta ishga tushmasa, platani yangisiga almashtiriladi va muammo bartaraf bo'ladi. Keyingi muammomiz esa Y17. Y17 yonib qolganda plata va displey o'rtasidagi simlarda muammo yuzaga kelganda yonib qoladi. Ya'ni ushbu simlarni tekshirib, agar uzilgan joyi bo'lsa, yangisiga almashtirilgandan so'ng muammo bartaraf bo'ladi. Endi biz sizlar bilan ushbu nasosimizni ustanovka qilish haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Ustanovka qilishda ham o'ziga yarasha talablari mavjud. Nasosimizning kirish qismidan agar suv miqdori yetarli darajada kirib kelmasa, bu yoqda bu nasos o'ziga yarasha xarakteristika, ya'ni yozilgan xarakteristikalar bo'yicha bosim yaratib bera olmaydi. Buni bartaraf qilish uchun nasosga yetarli miqdorda suv oqimini ko'paytirish kerak yoki bir yo'mkis bochka qo'yib, nasosga suv miqdorini kirishini normallashtirsa bo'ladi. Yo'mkis qo'yilganda ham nasosdan pastki qismga emas, nasosdan bir necha metr yuqoriroq qismga
joylashtiriladi. Ya'ni shu holatda tabiiy bosim yuzaga kelib, nasosimiz o'zida yozilgan xarakteristikalar bo'yicha bizga xizmat qila oladi. Yana bir aytib o'tadigan jihatimiz, nasosimizning kirish qismi normal turbalar joylashtirilgan bo'lishi kerak. Xarakteristikaga to'g'ri keluvchi normal truba razmeri plastmassa quvurlar uchun 32 qilib belgilangan. Shu holatda bizning nasosimizga kirib keladigan suv miqdori yetarli darajada bo'ladi. Agar undan kichkina razmerdagi plastmassa quvurlar yoki undan kichkina razmerdagi quvurlar ishlatilgan bo'lsa, nasosga yetarli darajada suv oqimi kelmaydi va u bizga biz xohlagan bosimlarni yaratib bera olmaydi. Nasosni o'rnatishda yana bir e'tibor berib o'tiladigan jihati nasosni o'rnatadigan muhitimiz. Ya'ni o'ta nam yoki o'ta chang bo'ladigan muhitda nasosni o'rnatish tavsiya etilmaydi. Bu holatda nasosimizning platasi o'ta sezuvchan bo'lganini hisobiga qanaqadir muammolar yuzaga kelishi yoki plata kuyib qolishi mumkin. Nasosimizning elektronika qismi haqida gaplashib o'tdik. Endigi gaplashib o'tadiganimiz bu nasosimizning ichki qismi, ya'ni boshqa nasoslardan afzalliklari va qulayliklari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi gaplashib o'tadiganimiz nasosimizning oldi, ya'ni nerjaveka korpus qismi. Bu korpus qismi boshqa nasoslarda chugundan qilinadi. Yani buni afzalligi nerjavekadan qilinishining afzalligi suvni zanglatmasligi va krichalkasi ham latunni qilingan, suvni ta'mini o'zgartirib qo'ymaydi. Nasosimizning motor qismi haqida gaplashib o'tamiz. Nasosimizning motor qismi boshqa nasoslardan farqi magnitli motor bilan jihozlangan. Magnitli motorning afzalliklari oborotini bir xilda ushlab turmaydi, ya'ni o'zgartiradi. 500 dan 4000 gacha o'zi avtomatik tarzda o'zgartira oladi. Ya'ni biz o'zimizni suv rasxotimizga qarab nasos ham oborotini pastlatib yoki balandlatadi. Bu narsa avtomatik tarzda ro'y beradi. Magnitli motorning afzalligi tokni o'ynatmasligida va tejamkorligidadir. Bu nasosimizning motori tokni 30% gacha tejaydi va shovqini inson asabiga tegadigan darajada emas, ya'ni 60 dB hisoblanadi. Nasosimizning quvvati oborotiga o'xshab o'zgaruvchan bo'ladi, ya'ni eng kami 100 Watt. Nasosimizning modeliga qarab quvvati avtomatik tarzda oshib boraveradi, ya'ni 370, 550, 750 Wattgacha maksimalni o'zgara oladi. Endi biz sizlar bilan nasosimizning asosiy afzalligi haqida gaplashib o'tamiz. Buning uchun biz o'zimiz uchun kerakli bo'lgan bosimni nasosga saqlab olamiz. Va birinchi kranni ochganimizda nasosimiz ishga tushib, biz saqlab olgan bosimni ushlab turibdi. Endi biz ikkinchi kranni qo'shamiz. Mana bu holatda nasosimiz oborotini ko'tarib, biz saqlagan bosimni ikkala kran uchun bir xilda ushlab turibdi. Endi uchinchi kranni qo'shamiz. Mana uchinchi kranni ham qo'shganimizda nasosimiz oborotini o'zgartiryapti, ya'ni ko'paytirib, bizga kerakli bo'lgan bosimni uchala kran uchun bir xilda ushlab turibdi. Xo'p. Bu narsa bizga nima qulaylik beradi? Bu narsaning asosiy qulayligi bir kishi hammomda cho'milayotgan bo'lsa va boshqa tochkalar ishga tushirilganda, ya'ni nasosda rasxot yuzaga kelganda, nasosimiz uchala tochka uchun yoki bir nechta tochka uchun bir xil bosimni ushlab tura oladi. Va bunda hammomda cho'milayotgan inson uchun suvni harorati o'zgarishsiz qoladi. Issiq yoki sovuq ketmaydi. Nasosimizning yana bir asosiy xususiyatlaridan biri nasosimiz so'ruvchi nasos hisoblanmaydi. Ya'ni suv kam keladigan joylarda nasosni o'rnatish tavsiya etilmaydi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, buni bartaraf etish uchun nasosimizning kirish qismiga yomkuslar qo'yish tavsiya etiladi. Mana shu holatda nasosni ishlatish joiz hisoblanadi.